Bu dokument sizni mashinangizni штрафной площадка ga kirib ketishidan asrab qoladi. Avtomobilni qayta jihoz uchun ruxsatnoma. Ya'ni metan, propan uchun qayta jihoz uchun ruxsatnoma davlat tomonidan beriladi. Bu ikki varroqli qog'oz bo'ladi. Bu birinchisi. Hamda ikkinchisi. Bu ikkinchi varroqda mashinangizni данные lari mana yozilgan bo'ladi. Pastda yozib qo'yilgan, siqilgan tabiiy gaz metan uchun o'rnatish sharti bilan deb yozib qo'ygan. Mana shu dokumentni olasizlar, keyin texpasportni alishtirgani borib, texpasportni alishtirib olasizlar. Bu dokumentni qilib berish narxi bitta минимальный bo'lar ekan, 375 ming. Mana shu dokumentni to'g'irlab beradigan bolalar nomerini mana shu videoni tagida qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqinglar, 10 minut ichida hal qilib berishadi, ishinglar 10 minutda bitadi. Sizlar yagona dachaga borib, очередь kutib, qanaqadir dokument yetmay qoladigan bo'lsa, yana qaytib kelib o'tirishinglar shart bo'lmaydi. Sizlarga videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, kim mashina haydaydigan tanishinglar bo'lsa, o'sha tanishlarga yuborib qo'yinglar. И kommentariyada "Rahmat" deb yozib ketsanglar, juda xursand bo'laman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zinglarni asranglar.